Diqqat, pullarni qat'iy amal qilgan holatda va taqsimlangan miqdorda ishlatishingiz kerak. Misol uchun, kundalik xarajatlardagi pulingiz tugab qoldi. Unda nima qilish kerak desangiz, qolgan pulga umuman tegmasdan boshqa pul ishlab topib, uni ham o'sha belgilangan miqdori, ya'ni kundalik xarajatlar degan 50%ini ishlatishingiz mumkin kundalik xarajatlarga. O'shanda kambag'al bo'lib qolmaslik ehtimoli sizda yuqori bo'ladi.